pirajka bo'lsa kelar. Shu zavodskoy pirajka bo'lsa-da endi bu aka. Qani vaqtinchi buni? Bir 1100 chiqdi, puli bor chiqsinmi? Yo'q, 1100ga emas, 1200ga so'rashdi, variantini uchun bermadim. Naqd pulga berasiz 1200 dollar bo'lsa. 95-yilda ishlab chiqarilgan zog'onachilar Ford Escort mi bu? Ford Courier. Ha, Ford Courier bo'ldi. Ford Courier yangi remontdan chiqqan. Yangi remontdan chiqqan. Bu radnoy shekillar. Radnoy, Dongfeng. Bunisi radnoy, unisi kesilgan akalar. Dongfeng so'raganlarga 2008 ha? Endi bundan buyog'iga China Motors'da gurzovoy texnikalar oldin kirib kelardi. Endi bunga qo'shimcha qilib elektromobillar, passajirli avtomobillar, ya'ni 11 va undan tashqari 21 o'rindiqli jak avtomobillari ham kirib keladi. Eng qizig'i zavodskoy metalli, fav so'raganlarga shturkali elektromobil so'raganlarga elektromobillar, spes texnikalar, xullas barcha turdagi texnikalar kirib keladi. Mashinalarimizni zakazlar qabul qilinishni boshladi. Ekranda ko'rib turgan nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, Afsona TV'dan chiqdik desalaring, albatta sizlarga skidkalar qilib beradi. Shoshilamiz. Hammaga omad tilaymiz. Mashinalar sizlarni kutmoqda. Yasalganidan bo'ldi. 2007-yilda ishlab chiqarilgan azobunachilar. Dongfeng ishqozlariga qayta jihozlanib o'tdi. Bo'ldi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, azobunachilar. Qo'sh balonli changang minmoqchi bo'lganlarga mana qo'sh balonli changang. Tentli tayyor. 99. Bu ham 14. 2014 yana bitta changang akalar mana. Xo'p, akalar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Ha, dubl Dongfeng uchalar boshlab ketadi. Changang uchlarda bitta turi bu ham akalar. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Mashina juda ham ko'p, yo'llarda, ko'chalarda ko'rib turibsizlar, qolib ketyapti. Iloji bo'lsa syomka qilish harakatida bo'lmaymi? Yo'qsa bir donda like bosib qo'yamiz. Changang so'raganlarga, Changang, Dongfeng so'raganlarga, Dongfenglardan ham syomka qildik. Xo'p, hammaga omad, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Semizlikdan aziyat chekadigan opa singil birodarlarimizga Valshevni Bobbe mahsulotlarimiz bir oyda 10 kilogrammgacha ozdirib berish uchun Fadzob, Cholni Pantera va qo'shimcha choylargacha bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Moskva Peterda metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa, через pochta orqali yuborib beramiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan azobunachilar. Chakman, chakman deyman qarang, faf deganingizga. Faf. Ya'ni nimalarga o'xshab ketadi? Dongfeng uchalarga o'xshab ketadi. Changang uchlarda bitta turi bu ham akalar. Yurgani qancha aka buni? 154 ming yurgan mashinamiz. Holati nomer adin. Chexollar qilib qo'yilgan. Bari bor. Mexanika mana bunaqa bo'laklargacha qo'yib qo'ygan. Tiniq bo'laklar. Elektropaket mana ishlaydi. Tintlari bor. Nimasi bor? Pultlari ham bor. Pulti bor. Mana yalon holatlarini ko'rdingiz. Metani bor. Duga qilingan ekan qo'shimcha. Ko'rishlaringiz mumkin. Uzunligi qancha buni aka? 3 metr. 3 metr chiqmaydi bu. 3 metr chiqmasa kerak. 2.5 metr chiqsa. 3 metrmi? 3 metr ekan. Xo'p, zapasga bor. Tent qilingan mana tayyor. Tentko zavodskoy dokumenti bo'ladi akalar buni. Tentli bo'lib chiqadi, tentli, bortli bo'lib chiqadi akalar. Benzinga ham yursa kerak, adashmasam. Bankarat kuluchi bu yoqda ekan mana. Chaklarni ko'ringlar. Nech pul endi aka bu? 9000. Kami bor. Qancha qilishdi bozor? Bozor savdo endi. Birinchi bozor. Hali savdo bo'lgan yo'q. Nechi bilan atrofda chiqsin narx puli bor aka? 8000 puli bor chiqursin ha? Bu metan nechtalik aka bu? 65 TL. Qancha yuryapti? Qancha yuryapti u metan? 150-160 km yuradi bemalol. 1 tonna, 1.5 tonna yuk ko'taradi. Davonga 2 tonna bilan chiqyapti. Toqqa 2 tonna bilan. Nechta otqichi bu? Otqichi bilmayman. Motor o'zini radnoy, ha? Bo'l, telefon nomeringiz? 94. 94lik. 3 ta 0. 3 ta 0.
90-15 rakamiga chiqish kerak. Qayerdagi mashina? Mashina yangi qurg'on. Yangi qurg'onning mashinasi. Mana hamma yo'g'i joyida. Olida qodam yetanib yo'q. Shuni mana shop. Sraz binadi. O'z balonlardan almashtirib qo'y shekil orqani. Orqa oldiga ikkita qo'yish kerak. Shu oldiniki nima ekan? Aka, 10 nelek, 90 nelek sizki. Xo'p, akalar, 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Ha, dubl kabinali changang mana. Balonlari yaxshi ekan-a. 2 metrligidan-a bu o'rta. 2 metrligi. Kraskasi necha foiz bor? Bormi kraska? Kraska mana kapotda ozgina petno bor. Kapotda ozgina petno bor. Orqa bort qilingan. Orqa bort qilingan, ha? Aha. Yurgani? Yurgani 150 ming yurgan. 150 ming yurgan mashina. Keyin motor 69 talik yangi motor bosilgan. 69 talik yangi motor bosilgan. 15 ming yurdi. Mashina 15 ming yuribdi akalar mana. 2014. 2014 mana. Changang akalar. Motor qo'yilgandan keyin 15 ming yurdi. Qani tunkalar qoplangan. Metani bor. Keyin ruxsati bor buni. 100 metan ishlaydi buni. 90 talik. 90 talik metan baloni bor. Samiglam suyak butun mashinani, ha? Ha, rahmat aka, rahmat. Minaman deganlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Kelishtirib beradilar. Nech pul so'rayapsiz buni? Nech pul so'rayapsiz? Narxi 8.5 ming ekan. 8.5 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi buni aka? Bozor so'rashyapti. So'rab ketyapti. 8.5 dan tushib berasiz. 8.5 dan tushib berasiz. Nechi pul puli bor sizda, naqd puli bor? 7.5 tepasida. 7.5 tepasida savdo bo'ladi. Telefon nomer? 93. 93lik. 684. 17.97 raqamiga chiqish kerak ekan. Mana aziz obunachilar, minmoqchi bo'lganlar uchun tayyor. Bitta kapotda, yo orqada nima bor ekan? Barterga bo'ladimi mashina? Kelishaveramiz, ha. Narxi yil necha? 2014. 2014 yana bitta changang akalar mana. Assalomu alaykum. Majmua tuzimisiz? Qancha yurgan bu? 180 ming yurgan. 180 ming yurgan? Chexol bo'lgan, poli tashlab qo'yilgan. Kraskasi? Kraskasi bo'rtida. Qanotida bor. Bitta qanotida. Bo'ldi. Bo'rt. Bo'rt qilingan. Bo'rt bo'ladi-da, iloji yo'qda. Mana chexollar. Bitta poli qo'ysa bo'ldi ekanda, o'zini zavodsiz qo'yib maslahat turib turgan. Mana balon holatlar, balonlari yaxshi akalar. Suyagi butun. Rama butun, ha? Lis qoplangan ekan mana tagiga. Metani bor. Nechtalik bu? Bu ham shu 90 ta. Chexol bitta pul deganda. Nech pul? 7.5 ni ozgina tushib berasiz. Kami bor. Ashetida nimasi bor ekanda? Ortaga nazar ko'rib turganda bo'lganmi, buni bilmayman. Nechta tonna oladi bular? 1 tonna? 1 tonna dokumenti. Dokumentida 1 tonna. Odami bilan yukni ham olib ketaveradi. Qancha atrofda chiqsin bunga? 7 ming tepasida. O'zi tannarxi qancha buni? 8 ming tagida. 7.5 ming 7 tepasida bitadi ish. Bo'ldi, ya'ni sotiladi. Tent ruxsati bor, tent yo'q, ha? Yo'q, tent yo'q. Telefon nomer? 93lik. 684. 17.97 raqami chiqishi kerak. Motor qilinmaydi. Yo'q. Motori yaxshi, ha? Bo'ldi. Bo'ldi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, aziz obunachilar.
qo'sh balonli changang minmoqchi bo'lganlarga mana qo'sh balonli changang tentlisi tayyor. 99 talikmi bu? Ha. 99 talik. O'rta uzunidan 330 ligidan adashmasam. Qancha yurgan bu aka? 354 000 pulli qilingan chexol bor. Tingilar qoplab qo'yibsiz siz. Qo'sh balon metallari boridan ekan, ha? Tayyor. Reduktor yangi. Tingilar qoplangan bu yog'iga. Ha. Reduktor ham yangi. Yangi. 5 2. Ne görüyor herkeler? Yok. O kandaydı. Üç olur mu? Tayyor tenti bor ekan mana herkeler. Qo'sh balonli changang so'raganlarga akalar. Nech pul bu? Aya? Narx qancha? 8000 ga o'tib beradi. 8000 dollardan tushib berasiz. Qanchani ko'rdi bozorda? Bozor qilib ketyapti endi o'tgan. O'tgan bozordan chiqqansa? Ha, chiqqan. Qancha qilishga o'shanda? 7250. 7250 qilishga bergingiz yo'q. Endi 7.5 atrofidami? Qani, nasib. 7200 ga qo'shadi berasiz shunaqada endi. Yo bermaganingizga berasizmi? Yo endi qo'shadi. Qo'shadi. Telefon nomeringiz? 93lik. 644. 67 67. 67 67 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz kerak. Qayerdagi bu mashina? 5 yarim. 5 yarim mashinasi. Tayyor tenti bor ekan. Nechta tonna bosasiz aka bunga? 4 tonnagacha. 4 tonna? 4 tonna bosasizmi? 4 tonnagacha yuk bosadi aka, akalarmi? Ha, 150 ta shifer oladi. Endi baqa tepadan pastlagu, roqonda sement. Ha, kelaveramiz va qarabdim. Bo'ldi aka. Motor rasxod, zadimuslari yaxshi aka. Bo'ldi aka, xo'p. Yasalganidan bo'ldi. 2007-yilda ishlab chiqargan azobunachilar. Dongfeng ishqozlariga qayta jihozdan o'tgan Dongfeng, ya'ni kesilgani. Tentlari bilan bor, tayyor. Ana tushuncha aka, bir ko'rsatayapti buni. Val gilza polshin hamma oy noldan yangi qo'yilgan. Ha, val gilza polshinlari yangi qo'yilgan. Akkumulyatorga dur yangi. Ha, akkumulyatorga dur yangi. Mashina qo'llik. Nol mashina. Bu sim sarf qilmayman. Bitta moyga qilib olgan xolos ekan, ha? Ko'rishingizni chexol. Endi dehqonchilik mashina mana akalar. Dehqonlar bo'lsa rasabob mashina. Polligi bo'lgan ko'rishingizni chexol. Ramasi butun. İçiga qo'shimcha qilinganmi aka buni? Yo'q, ha, bu qilingan qo'shimcha. Ha, usulingda bo'lgan, ha? Ochinchi buni qanaqa ochiladi bu? Ochib qo'yish ha. Ha, iye. Ko'rishsin odamlar. Hmm? Bu o'ziga to'g'ri ekan, ha? Ha, turadi ekan. Gap yo'q. Bu nechi metr aka bu? 220 ga 1.5. 220. Azobunachilar, uzunligi bemalol 1 tonna, 1 tonna 200 ko'taraveradi. Ha, 1.5 tonna bosgansiz. Yo'q, bosganman. Tunkalarini ham qoplab qo'yibdi, metani bor akalar, metan qilmaysizlar. Diskasi 80 diska ekan. 80 talikmi? Qancha yuryapti unda aka? 250 km. 80 talik metan balonda yuryapti ekan. Endi rasxodiga nimaga yukka qarabdi endi, ha? Rasxodi 6 litr benzin. Benzinda 6 ta. Ha, benzinga ham yuradi. Bizim gaz yok. Metan kuymadınız mı? Metan kuyunca satıp aramadınız da ha? Ha, gav yok. Ne iş bulundu arkaya? 5.5 milyon dolar. Kami var. Bu damazla bunun pulu bu kolu yaptı ha? Gav yok. 5.5 milyon kami var. Kaçak ilişteki bozordu? Torusu. Bozoru yeni kırıp geldim. Birinci bozor. Hala nah bu yok. Kaç etrafı da çıksın? Nah pulu bor. 5'te etrafı da bulur. 5'ten pastaga bo'lmaymi? Jinday. Dicha-picha plus minusi bor, ha? 5 ga ozgina tushib beradi ekan mana akalar. Shu 4 va 7 lar atrofida. Shunaqa. Shunaqa. Telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 346. 346. 94. 94. 72. 72 raqamiga chiqishi uradi. Bu
Metan bu yoqda ekan. Mana akalar. Endi baloni ham o'rtali. 30-40%. Zetni nimani chiqar ekanda kuzgacha bemalol minsa bo'lar ekanda, ha? Bo'ladi. Qayerdagi mashina ekan? Bo'yda. Bo'yda rayonniki ekan. Xo'p. Ekin bu radnoy shekillar. Radnoy, Donfin. Bunisi radnoy, unisi kesilgan akalar. Donfin so'raganlarga 2008, ha? Donfin. 2008 yil balonlari yaxshi ekan. Benzin bar yuradi. Ha, gaz balonda benzinda yuraveradi. Hozir benzindami? Ha. Menga bemalol bo'lsa gaz quyiladi. Metan ham kuyib olasiz, ha, keyin. Bu nimalar ham, bortlar ham yasalgan ekan, ha? Konteyner. Baloni yangi, 18da qo'yganman. 2018 gaz baloni. Baloni yaxshi ekanlar mana. Benzinga ham, metanga ham yurar ekan bemalol. Kesilmagan. Radnoy ekan ekanlar mana. Ishqoz akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Narxini kelishtirib beradi. 52 talikmi bu aka? 52 talikmi? Yoqib qoldi 5 deyapmiz. Aha. 5000 dollar kami bor. Ozgina yoqiyapti. Ha, yoqib kelishib. Aha. O'tib beraman. Motoriga o'tib beraman deyapti akalar, mana. Tentga ruxsati bor buni, ha? Ha, tentga ruxsati bor. Ramasi butun. Olaman degan insonlar bo'lsa aloqaga chiqinglar, narxini kelishtirib beradi. 5000 dollar kami bor. Radnoy Labo, ya'ni Donfin akalar. Qayerdik aka bu? Besharig'da mashinasi. Telefon nomeringiz? 93lik 962 72 raqamiga chiqish uradi. O'zingiz nomingizda mashina aka? Akamiz o'zining nomida ekan mana. 179 ming yurgan ekan o'sha paytda. Bo'ldi mana. 95-yilda ishlab chiqarilgan azobnachilar Ford Escortmi bu? Ford Courier. Ha, Ford Courier bo'ldi. Ford Courier yangi remontdan chiqqan mana. Yangi remontdan chiqqan. Ha, poli bo'lgan chexoli bor. Magnitofon, mexanika akalar mana. Orqalarini ham ko'rishlaring mumkin. Motori Sons motor aka. Sons motor, Nexia motor. Bo'ldi. Temir metan gazi bor 100 talik. Aha. Temir metani bor 100 talik. Gaz bor, mana polilar qilingan. O'tgan bo'lsa aka, Nexia chiqdi ko'rdingiz-a? Nima qildingiz? Kiralmadim, hozir qolib ketdim. Propka bo'ldi dedi. Metani qayerda aka buni? Tagidan. Metani sidinadan orqasida. Ha, o'o, tagida bo'ldi. Polni kraska bo'lganda endi bu, ha? Tayyorlangan mana. Polni kraska bo'lib tayyorlangan ekan. Metan mana sidinadan tagida ekan. Akalar. 100 talik temir metan gazi bor. 100 talik temir metan. Zapchasi muammo emas endi. Dons bo'ldimisan? Motorlar Sonus. Sonus motor. Kamerasi xot. Akkumulyatorlar yaxshi, Sonus motor. Metan stanovka bo'lgan. Nech pul so'rayapsiz endi buni aka? Buni 1500 dollar so'rayapman, kami bor. 1500 dollar. Kami bor. Qancha qilishdi bozorda aka? Hali bozorda variant tushadi, variantga bermayman. Naq puliga nech pulga berib yuboramiz? Shu, kelishaveramiz endi. 1100 chiqsa, puli bor chiqsinmi? Yo'q, 1200 bas, 1200 so'rashdi, variantligi uchun bermadim. Naqd pulga berasiz 1200 dollar bo'lsa. Mashinani umuman rasxoti yo'q hozir. Metanni kuyib yuradi. Ustaga borib yurmaydi, ha? Bo'ldi. 1200 dollarga Ford Courier akalar mana. Ishqozlari bo'lsa, tayyor 100 talik temir metani bilan umuman haliga dokumentida muammo yo'q aka. Yo'q. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi, kelishtirib berasiz. Birinchi ko'zni ham ko'rsatyapman. Qayerdagi o'zi bu? Bu Poptiki Qo'qonda ish bitadi lekin. Shetta bitaveradi o'zingiz bilan, ha? Buni yili necha? Bu 86-yil. 86-yilda ishlab chiqargan. O, pirojka bo'z akalar. O'sha zavodskoy pirojka bo'zda endi bu aka. Qanaqa chinchi buni?
Motor moy rasxod qilmaydi aka? Yo, motor la yaxshi. Motor yaxshi. Hamma joyi yaxshi. Motor yaxshi. Skorstan chiqib ham ketmaydi. Normalda hamma joyi ishlaydi. Faqat yuvlanimiz yo'q buni. Ha. Moyga qilingan yo'q. Mana ichkarilari. Yem, xashak, hamma narsa tossangiz bo'ladi. Bir tonda, bir yarim tonda yuk ko'taraveradi. Temirmi bu aka? Kapron. Kapron balon. Bir tonda bemalol ko'taraveradi. Ha, bir tonda, bir yarim tonda bemalol. Bir tonda, bir yarim tonda yuk ko'taradi. Balonlar yaxshi. Baloninglar yaxshi ekan. Chidaydi. Ichkarilari. Nech pul endi aka bu? 15 million. Kami bor. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka buni? Bozor 11 12 qilishdi. Bergingiz yo'q. Qo'shinglar berib yuboramiz. Ha, 11 12 yozgina qo'ssa sotib yuborasiz. Millionga, ha? Shunaqangi. Bu telefon nomer bunga ham ayting. Bumi? 90853 857 4727 raqamiga mana. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, kelishtirib beradi. Xolasalaring bunisiga, xolasalaring bunisiga. Bozoringiz bersak, sog' bo'ling.